samarqandda sobiq sinfdoshlar o'rtasidagi tortishuv ikki do'stlardan birining o'limi bilan yakunlandi Pastorg'omlik 40 yoshli sudlanuvchi qilgan qilmishi uchun endi panjara ortida yaqinlar sog'inchida yashaydigan bo'ldi ichkilikning kasofati uning hayotini ostin ustun qilib yubordi sud hujjatlariga ko'ra o'sha kuni marhum sudlanuvchi ishlaydigan ishxonaga kelgan suhbat chog'ida spirtli ichimlik ichish taklifi bilan ikki do'st sudlanuvchining pasarg'on tumani po'lachi mahallasidagi yashash uyiga boradi sobiq sinfdoshlar o'sha mashhum voqeadan avval bir nechta stakanni bo'shatadi vujudini sarxushlik egallab olgandan so'ng do'stlar o'rtasida janjal yuzaga keladi tortishuv chog'ida sudlanuvchi marhumga kuchi yetmasligini sezib oshxonasida turgan pichoq bilan hujum qiladi do'stining tanasining turli joylariga bir necha bor zarba beradi mehmon <mikman> esa olgan tan jarohatlari sabab sinfdosh o'rtog'ining uyida vafot etadi marhum o'zini yuradigan biladigan ahvoldamidi <imitli> jinoyat ishlari bo'yicha nurobod tuman sudida do'stining qotiliga aylangan fuqaro sud qilindi sudda aytilishicha ikki do'stning o'sha kungi janjaliga rashk sabab bo'lgan janjalga guvoh bo'lgan sudlanuvchining ayoli o'sha kungi voqeani shunday eslaydi xo'jayinim o'sha ichkarida edi u kishi chiqdi qo'limdan ushladi xo'jayinim chiqdida nima qilyapsan olmos dedi keyin u kishi qo'limdan ushlab turuvdi shu payti keyin qo'limni qo'yib yubordida tashqariga chiqdi xo'jayinimein orqasidan chiqdi keyin hovlimni to'riga o'tib ketishdi keyin shu hovlini to'ridan shunday chovib o'tdida tuproqni ustiga o'tib shu yiqilgan payti xo'jayinim orqasidan bordi ustida shu chiqib ustida edia men harakat qildim qaytarishga lekin qaytarolmadim kuchim yetmadi sud tibbiy ekspertizasining xulosasiga ko'ra marhumning o'limi ichki va tashqi qon bilan kechgan aurta o'ng o'pka jigarni jarohatlovchi ko'krak va qorin bo'shlig'iga teshib o'tuvchi ko'p sonli sanchilib kesilgan yaralar sabab bo'lgan to'g'ri rash qildim lekin o'ldirish niyatim yo'q edi uni yaqin zurammidi bu meni bu dunyoda hech kim bolam deb ko'z yosh to'kmasin o'g'lim o'sha kuni tug'ilgan kunga ketyapman deb chiqib ketgan edi shu shu farzandimni ko'ra olmadim deydi marhumning yaqinlari hech kim bolam demasin bunday uch katta qilisni o'zi bo'lmaydiku to'rt oydan beri n tong otadi ne kun botadi qirq pichoq qirq besh joyga irg'an o'ttiz joyi tikilgan qolgan 7 joyi tikilmagan shunday bechora <kritik> bolam mena bunday qilavergan pichoqbunday qo'lini sh kesib tashlagan hamma joyini o'zini himoya qilaman deganda bollari ham qolib ketdi oilasi ham buzilib ketdi hammasi tamom bo'ldi keyin kampir bilan kiyib qo'tiribmiz hammasi katta marhumning oila a'zolari sudda pues sudyadan o'g'lining qotiliga nisbatan umrbod jazo so'radi har bir uchun uni turma menimcha umrbodliq turm jazosini bershni iltimossom jinoyat ishlari bo'yicha nurobod tuman sudi raisi farrux samadov qotillikda ayblangan do'stga jazo tayinladi o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 97. yettinchi 2. ikkinchi j bandidi nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybdor deb topilsin unga o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 97. yettinchi moddasi ikkinchi qismini j bandi bilan 18 sakkiz yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin jazoni umumiy tartibla koloniyalarda o'tashlik belgilansin mo'tabar nurmuhammedova ozodbek nurmuhammedov samarqanddan